yoshlik esimga tushadi-da, bitta narsani aytib bersam, hozir sizga. Hozir. Aytsam, ko'zga yosh kelib ketarkan akasi. Yo'q, aytolmas ekanman shekilli buni. Xullas, yoshligimizda shunaqa narsa bo'lardi aka. Bir mayizda 10 ga emas, 1000 ga bo'ladigan onam bo'lganda. Bir dona Snickers qandi bor-ku. Shikolat. O'sha narsani bir uyga olib kelsak, shunda to'rga bo'lardi, 4 ta farzandga bir xil bo'lardi. Haligini hozirgacha esimdan chiqarmayman, hech kimdan kam qilishmagan uydagilar, masalan, dadamlar masalan bitta narsani ichkimiz kelyapti, yegimiz kelyapti, bir korobka qilib olib kelib qo'yardi, hayron qolardim. Maza qilib to'yib berdik. Onamlar ham tashqaridan bir ishdan qaytayotganda o'sha narsani ham bir Snickersda nima deydi, bir 4 ta olsa bo'ladi-da, 4 ta o'g'ilga arzimagan pul. Bir oqibatda yanada yaqinlashtirmoqchi bo'lganmi, bilmadim, bir dona shokoladni shu 4 ga bo'lib berardi. Ukam hali oilada o'zi eng kichkinasi, bir erkatoy bo'ladi-da, keyin och-opatam bo'ladi-yu. Bitta narsani sal ortiqcha yeyish kerak boshqa. Lekin meni ukam kenjamiz unaqa bo'lmaganda, haligi 4 ta Snickersni masalan 4 ga shunday bo'lib bersa, kichkina bo'lmasin, bo'lib bersa, o'zinikini shunday olardi-da, men aka siz yeyin derdi-da. Haligi narsa hozirgacha esimdan chiqmaydi. Jon uka, senga dunyoda olib beray endi mana.